Assalomu alaykum, sahovatsiz kanalining obunachilari, shirindan shirin, go'zaldan go'zal musim qilishalari. Sog'imsizlar, salomat. Adolat bo'lsa, gapirding, pozali. To'yda boshlasa bo'ladi. Sog'imsizlar, salomatmisizlar? Musofirlarda charchamasdan yuribsizlarmi ishlab? Mana bu ham oson bo'lar ekan. Bugun final. Nima deysiz? Shirindan shakar deysizmi? Shirindan shirin, go'zaldan go'zal. Bolaga aytardik. Xudo xolasa bugun final obunachilar. Erta tongda mana darvozalarni yuvishdan boshladilar Qatamjon akamiz. Biz esa albatta shu uyga kiramiz. Uyni uborkalari doimgidek bizga, a? Albatta obunachilar, shu podval bor, shu podvallarni tayyor chiroyli qilib tozalab chiqsak, kecha ustozimiz aytib ketgan edilar, shu korpus qumdan suvgani muzdagina joy bo'ladi, a? Eşi yok mu? Ham nima deydi? To'yda ikkitasini bitta qilyapmiz. Albatta shu fursatdan foydalanib shu Qatamjon akamizga sog'liq tilaymiz. Iloyi umrlari uzoq bo'lsin. Onajonlarini, onajonlarini baxtiga sog' bo'lsinlar iloyi. Albatta bugun shu tavallud kunini hammamiz, barchamiz obunachilar va temir xotin tarafasi ostida chiqayotgan shu opamizga mana chiroyli bo'lib uylar bitdi. Shu uylarda chiroyli qilib nishonlaymiz. Albatta qo'shaloq qilib, to'y qilib, xudo xolasa nishonlaymiz. Albatta obunachilar bizni qo'llab-quvvatlab keldilaring. Sizlarga ham fotoborot qabul qilamiz. Bugundan bu projektdan keyin ham xudo xolasa qo'llab-quvvatlasalaring hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Biz ham yaxshilik sari yuribmiz. Mana odamlarga yordam beramiz deb undan kelganicha undan keyin ham yordam beramiz inshaalloh. Shpreyma. Ben de buradan aldım. Assalomu alaykum, dreamsizlar, charchamasdan bugun mana shu nikoh kechasiga
Bunda tuğge yar yani mihmallar, nangzo hay pasçır, nangşeker bolajorlar. Alesele bolaram bolar. Tabi size kiçin ne bolar? Ha? Ha sen kiçin ne? Ben hazım ana bizi görüptürüptü. Hemen yandan da kiçin ne yine? Hadi çahan. Madem o madem kusan söyle. Toshkentdan mana yodgora ko'ryapti mana. Hamma bu narsalarimiz borlar ham o'tirib ko'ryapti. Mana hatam jo'ragan chiqdilar. Privet desam. Qalaysizlar? Bo'lim ko'tarib-bey. Hamma bu narsalar kichik narsalar. O'zimizni yurtdan ham, Marg'ilondan ham ko'pchilik ko'rar ekanlik. Yurtdimi? Kichkina. Kichkina. O'zimiz yurt. Jo'g'avrat Marg'ilon. Kechalari nimani ham kinoda ko'rganman, kinoda ko'rganman deganingizga rosa bu narsalar kulishibdi. Sharmanda. Hadi şov edildi de ki inadı görüldü. Yani ben birinci mette o şöyle görgenim. Hiç görgenim yok. Hiç görgenim yok. Ben ne yapayım? Kalkak olamaz. Ben ince kılıbık koydum o zaman. Her zaman önce ince kılıbık koyuyordum. Her zaman. Hiç gelip. Kural elini açalım. Bir az kılıbım buluyordum. Hala gidişte olay keçeki ya. Çınlı piyala tarayılken, tortu tarayılken, kiçkine tarayılken, ben etten bayan bu aratını neydi bana? Hava, somu hava, naka kolura diyorlar. Gelin, tortuyorlar, tortuyorlar, seni hapistin. Sol, sıra ol, yapalım, terip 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 taşınırız oğlum. Akel ağabeyiz kese, ken padval diye bir şey, cazık ben bunu nohona böyle yapmışlardı var. Nohona da, ken otururlar. Yani buz atlı yalnız bu kutlamış haklarına girdiğinde tortu piyala. Baholasa kuzatsanayim, ko'rasizlar. Hurmatli obunachilar, bizlar orashmaylar bo'lsam. Bugun shu xatmi Qur'ongacha bo'lgan jarayonni video qilib chiqaradilar Nagizaxon. Undan keyin kechga xudo xolasa borib opamizni ko'zini baylab, kiyim qilib, olib kelish jarayoni ham bu kanalda chiqadi. Xudo xolasa. Har padvallarni chiroyli qilib tozalayapmiz. Shu akam, ukamizni ham tanjoni sog' bo'lsin. Onajoningiz bilan kelgan edingiz-a? Kanallaring bormi? Kanallaringiz nomini aytib yuboring. Hoksor ko'ngil. Hoksor ko'ngilga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu bola ham mana qolib, mana shu yerda ishlarni qilyaptilar. Tanjonlari sog' bo'lsin. Qaytlisizlar o'zi? Paxtabodli ekan. Hoksor ko'ngil kanaliga o'tib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, klassni bosinglar obunachilar. Chiroyli qilib tozalayaptilar. Bitki endi shu torvuz qovunlar so'yiladi, to'g'rimi? Ha. Azmay taygi shirosi. Albatta, kuzatinglar obunachilar. Rahmat. Sizni so'zingiz. Ha, siz azam. Yaxshi. Bu mana obunachilarim aytishibdi, finalizga Shukrullaxon kelmasa kelmaymiz deyishibdi, kelasizmi? Albatta, kelaman, baham joyga. Ha, aylanib ketay, muncha shirin bo'lib ketibsiz, Ha bo'ldi, kelsangiz metta bo'lmasam gaplashib o'tiramiz masa qilib. Bo'ldi, kutaman. Bo'pti. Bo'pti, tanjonga boraman, gaplashib o'tiramiz masa. Bo'pti, xo'p, bo'pti. Ha, bo'pti. Ha, bo'pti. Shukronaxon telefon qildi. Ertalabda tug'ilgan kuningiz bilan Atamjon aka deydi. Finalga kelarkan. Kelasizlar, hurmatli obunachilar. Hamani taklif qilganmiz. Xudo xolasa bir chiroyli final bo'ladi. Bu nomerading final bo'ladi. Hech kimda bo'lmagan, chunki Shukron to'y bo'lyapti bu yerda. Xudo xolasa hech qayerda bo'lmagan finalni qilamiz. Inshaalloh bu havolarimiz ham duo qilinglar, qora bulutlar shamol kelyapti. Milon yaxshi bo'lib tursin. Nima gaplar obunachilar? Ehsonga non olib kelishdi. Alloh rozi bo'lsin. Shu Andijonli akalarimizga chiroyli qilib duo qilib qo'yasizlar.
Şu muntazam ravishda bizi kuzatib borarkanlar, aşağıda obunachilarimiz ekan. Kimki nima niyat qilib ihson qilayotgan bo'lsa, shu ihsonlaring dargohda qabul bo'lsin. Albatta obunachilar hozir Mardona farmam kelganlar, sizlarga videolarni yuklab chiroyli qilib chiqaryaptilar. Albatta shu Mardona ayol kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'ylar. Albatta ko'rsating va baraka keteringlar zamon ikkimiz bir xilda sovg'alarni olaylik, shu kunuklarni deyaptilar. Ashuncha obunachilar qo'llab-quvvatlab turinglar. Albatta, obunachilar bugun juda ham hayajonli kun, final. Opamiz chiroyli qilib olib kelib, kiyintirib, kiyintirish jarayonlari, barcha jarayonlar shu Saxovat UZ kanalida chiqadi. Albatta, kuzatinglar va kutinglar. Xudo xolasi sizlarga udar video berdim. Shunaqa videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Va albatta, shu non olib kelgan akalarimiz ham yana bir bor haqlariga chiroyli qilib duo qilib qo'yinglar. Az obunachilar mana bezaklar ketdi. Chiroyli bo'lib bezatishyapti. Kech uzoradan olaylik. Yorib chiqayapsanmi? Obunachilar hozir chiroyli qilib darvozaxonadan bezatishyapti. Unda darvoza ham chiroyli svet ekan. Obunachilar betlarni shpirib tozaladim. Erta tongda ish etdik o'zi. Ketdi. Ishlarni qilishni boshlaganmiz. Uylarni ichini artib, tozalab, shpirib shunda tayyor qildik. Albatta mana bu yerda chiroyli qilib ukamiz mana qaramas tutdi. Qolgan obunachilar. Ustalarga qaralashgani ham shu ishlar jarayonida kelganlar hozir yana ketdilar qaralashdi. Qolmanglar. Ular. Avvalambor assalomu alaykum. Saxovat UZ kanalining obunachilari, hammalaringga rahmat. Mana bugun siz bilan biz kutgan kun keldi. Mana bugun final. Mana povarlarimiz ishlayapti, narigohonlar shundan ham battar ishlayapti. Uyda qolganmiz. Bilamiz. Endi obunachilarga aytib qo'yib edim. Xudo xolasa yo'q. Har yuragidan gapirib beradigan odam. Ha, yo'q. Xudo xolasa bugun obunachilar juda ham hayajonli kun. Xolasa bugun shukrona kuni ham videoga orqali boshda aytdim. Va albatta mana bezaklarda chiroyli gullar. Mana mehr oqibati ham shunda. Albatta mana ishlashyapti kanalimizda ham. Bormanglar. Mana chiroyli qilib eshikka ham endimi? Ha, tashqariga mana chiroyli qilib bezatishdi. Alloh rozi bo'lsin. Rosa ham chiroyli ekan bezaklar. Mana bu yerda mana bezaklar, mana barchalar. Xollar davrida bunaqa yelpig'ib o'tirishadi-yu o'shanga o'xshar ekan. Albatta mana bu yerda bu ham eshikka manimcha. Ha, eshikka bu ham. Eshikni sevasiga chiroyli qilib beza ishlari olib borilyapti. Albatta obunachilar qo'llab-quvvatlab turinglar. Bugun udar dedi-yu. Xudo xolasa bugun Marg'ilondan albatta hofizlarimiz keladi o'zimizni Umidjon Mamatov va albatta Kamoliddin aka. Xudo xolasa kelib chiroyli qilib finallarni o'tkazamiz. Albatta obunachilar, biz bilan qo'llar hozir ichkariga kiramiz-da. Obunachilar ishlarini yana to'liq sizlarga ko'rsatib o'tib, mana shu Mardona opadan suhbatni olamiz. Hozir sal darsiga kelishyapti. Hozir Mardona opadan kelganlar, mana chekkalar, obunachilar. Avvalo bir assalomu alaykum hurmatli Saxovat UZ kanalidan shatti obunachilar. Xudo xolasa mana bugun hech qaysi kanallarda chiqmaydi, faqat mana shu Saxovat UZ Ismoil akam. Dalina TV'da asosiy anaqalarni chiqardi. Xudo xolasa mana shu 3 ta kanaldan kutib qolinglar. Chunki nimaga final bo'linib ketsa ko'pchilik hali u yoqqa bu yoqqa tarqalib ketib qoladi. Shuning uchun ustoz mana bugundan boshlab aytdiki, kim final qilayotgan bo'lsa o'sha finalni egalariga chiqadi dedi. Men mana Dilmurod akamni ham hech kim chiqarmadi, chiqargani yo'q. Faqat mana shu Dilmurod akam o'zlarini kanallarda chiqdi. Shuning uchun bundan keyin ham xudo xolsa shunaqa bo'ladi. Inshaalloh mana biz ham yaqinda finallarimizni topshiramiz. Ular ham borib bizga yordam berishadi. Endi ko'pchilik aytdi, bunday suhbat olib kelishibsanlar, bunday suhbat qilishibsanlar deyishyapti. Yo'q, bizda masalan doim Mardona opali oxirida kelgan esa ikki ovqat yemaganda ham nimaga haligi ish bilan bo'lishadi yo bo'lmasa prikta olishgan bo'ladi, o'shandan ortinib borgansizlar. Yo'q, endi
onaqa yordam kuchi oxirida bo'ladi. Albatta, oxirida bo'ladi. Yig'ishtir, tozala. Mana yetta mana kecha kuni narsam qizlar oz, bilasizlar. Qizlar oz, ikkovimiz hozircha. A shuning uchun nima deydi, bir kishiga qiyin. To'pa to'g'ri, mana kecha malaytlarni ham yig'ishtirib tozalab, chiroyli qildik. Mana narsam boshchiligida hammamiz boshchiligimizda qildik. Lekin Alloh rozi bo'lsa hammalardan ham xudo xolasi inshaalloh bugun mana biz kamerasiz put to'y bo'lib yuramiz. Albatta qilishyapti o'tiribmiz. Obunachilar shu aytib o'tganman, nonlar keldi, suvlar ham qo'yilgan, shu podvallarni chiroyli qilib tozalab, suvlarni olib kirdik. Sababi muzdek turish uchun. Xudo xohlasa obunachilar bugun chiroyli videolar chiqarishga albatta harakat qilamiz. Mana ularcha ajoyib ekan. Juda chiroyli, go'zal o'pti. Oo! Temurbek to'yiku. Temurbek Vatancanı toplayan günü Temurbek to'yi. Hem de final, yangi zamanda finali. Ko'radi Vatancanı. Yo, tushunmayas bu Temurbek'ga ekan. Urganchik Vatancanı yo'q edi. Ha, bula. Ha, otamın oynayan bu abi tutun priz. Yok, kanaka. Kanaka iken o. Dayım, külü duradı ya. Kanik. Bunu çıra kursak böyle. Bula, bu otam yok iken. Tebi aydan otam kalsız ikide çiz. Yok ayki. Kogel çiz, yok ayki de çiz bu ayki. Yiyiz, daha olası. Mayın salomlashib qo'ying. Obunachilarimga. Salomlashib qo'ydim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Shu sahovatimizmi? Sahovatimizdan o'tdim deb yozmadinglar, lekin. Yo'q, yozmadim. Yo'q, yozmadim. O'tdinglar obunachilar, mehr oqibat kana. Hurmatli obunachilar, men tashqarida chunki hozir suvlar kelyapti, shunga qaragan ketyapman. Albatta. Uzr. Obunachilar shunaqa gaplar. No, aynalib yuribmiz, ishlarni kuzatib, ishlarni ishlar yo'q. Hali endi ish boshlanadi, opa. Mehmonlar kelsa, teri mana shu yerga dasturxon solib qo'yilibdi. Ha, dasturxon solamiz. Savollar yuvilar edi tez-tez. Ha, qaysi idish to'g'riladi? Bugun biz idish yuvmaymiz. Bu telefon. Nima? Telefon. Bo'lam. Buni qayerga qo'yamiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Sizlar yo'q, yo'q edirsizlar-a? Buam ki bugün Türkçe'de sitapor var diyor, nasıl mı? Sitapor'da ol dedi bir, ben de ben miydi? Bazarcan ya ona değişiklerdi. Haa, bazarcan haa. Buzulup gitti bir yerler. Buzulup gitti. Çiftlerce o adı mağazini düştü. Aşesler giyirken, yap teşekkürler. Yok bugünümüz aşıda oynayıp gitti bu yerin. Tersi seni el yar, don yar degen valla. Anı bana kapıda ayken ben o buradan çıkıp. Görür ama sütçeye giremez. Obunachilar biz bilan birgalikda qolinglar, sizlarga hali qiziqarli va chiroyli videolar chiqaramiz.